qochmaydi. Anada? Voy, este tolina, voy. Toshotchilar naryadi. Naryadi obuna turgan hozir. Obijon, toshot turgan yaqinda. Toshot, obijon oz bosdi. Chiqqandi, ketdi. Mana. Voy, bular. Voy. Obijon oz, mo'g'ala. Obijon naryada. Ko'priga esa to'lay. Voy, esa to'linglar, ko'priga taqab qolaman u. To'linglar. Yarog'i, marakasot. Obuna yuzi. O'tot. Git. Voy, shopriga esa to'lay. Voy, tosh ol. Tosh ol. Shekilib 12 metrdan ham balandroq bu. Durroq. Voy, tosh ol. Voy, tosh otib ko'ringlar. Obijon, tosh ol. Ko'priga tosh ol. Tosh ol. Bu ketar ketdi mana u. Birodan aytib kerak, bilasanmi? Birodan chaqirish kerak bu. Obijon otinglar-chi yana.